Abdulla aka, endi bu narxlari bilan tanishtiring. Abdulla aka, keyin buning ichiga мощный bo'lish uchun nima yo'l qo'shyapsiz? To'rtta plita. Uchta plita, to'rtinchisi gul bo'ladi. Svarchik yetkazib beraverasiz. Necha turi bor вообще? 40 turdan ziyodasi bor. Assalomu alaykum ayna ukalar, hozir Abdulla akaning sexiga keldik. Mana xullas mana shunday забор lardan chiqaradi, чётко qilib. Abdulla akaning sexi mana Быстрый lotokning o'rtasida joylashganda, mana bu yog'i rayon ketadi xullas. Mana bu tomoni u yoqdan kelasiz. Mana shu Быстрый lotokning o'rtasida joylashgan. Mana sex. Sexning ichiga hozir kirib boramiz. Mana ikkita, uchta ishchi bor. Ishlayapti mana. Ay vala. Abdulla aka. Keling qana. O'tib quyib taylabsiz-ku. Ya. Bular под заказ mi endi? Hozir Bular hammasi заказ bo'yicha. Bular bir yerga, bunisi yana bir yerga. Narig'isi yana bir boshqa yerga. Ha, gullari har xildan. Aya, bu yer hozir 3 turdan tayori bor. Ey maşalloh. Bular plitalar tayyor. To'rtinchi gul ham заказ bilan bo'lgan u. Hali hammasi tayyor bo'lgan yo'q. Bular под заказ. Mana bu стойка lar. Bular hozir quyib ishlayaptilar, faqat стойка miz tugab qolgani uchun bugun стойка qo'yaptilar. Свежий da hozir quydim Bular onlar. Свежий, aya, shu bugun ishlab chiqaryapti. Mana bular заказ bilan tushgan hammasi qaliplar. Qaysidan заказ tushsa, quyib beraveramiz. Aa, kapı etmesin. Xullas tumba tayyor. Mana shu tumbani qo'yadi ekanlar. Abdulla aka, bular qalipbang. Bular hammasi aya, qaliplari bular. Ikkovi bir qalip. Mana ikkovi yana bir qalip. Ne Ikkovi yana bir qalip. necha turi bor вообще? 40 turdan ziyodasi bor. Hozir nechtasi ishlatyapsiz? Hozir 6-7 xildan заказ tushgan, shularni tayyorlab olib kelganmiz. Ha. Quyib olib beratimiz. Klient kelsa, kelsa ko'rsatamiz, qaysisini tanlasa tayyorlab olib terib beramiz. Mana yana bir boshqa guli. Mana ikkovi bir guli, misol uchun, bitta забор niki. Mana ikkovi yana bir забор. Ha, buni esa отдельно, yana bitta забор. Narig'isi ham отдельно. Ucu bir yerimiz 8 turdan kelibdi-da почта. Если что, turi ko'p, tayyorlab любой время ga yetkazib beramiz. Под Срочно заказ. bo'lsa, срочно ham olib terib bera olamiz. Под заказ. Aya, под заказ. Доставка si terib berish hammasi Доставка. ichidami? Доставка shu qishloqqa bir 10-15 kilometr ichiga olib borib terib berish mening o'zimning haqqim. Aha. Uzoqroq bo'lsa Uzoqroq bo'lsa, yo'l alonsini kelishamiz. Yo'l pul pulini olasiz. Kelishamiz, aya. Yo'l pulini terib berish qanday keyin? Terib berish qishloqqa 90 so'mdan terib beramiz. Yeri tekis bo'lsa, agar uju baland past bo'lsa, 100 so'm, 110 so'mdan terib beramiz. Mana sexning oldidamiz. Mana sexning oldida yana ikki turi bor ekan. Bir-biridan chiroyli ajoyib. Abdulla aka, endi bu narxlari bilan tanishtiring. Narxlarga kelsak, buning narxlari 2 ga 2 deyiladi. Bitta стойка, ana ikkinchi стойка. Aha. To'rtta plita. Uchta plita, to'rtinchisi gul bo'ladi. 2 metr. Faqat joyida sotib olish 350 so'm. Aha. Agar olib borib terib beradigan bo'lsa, qishloqqa shu territoriyalarga полный o'zim olib borib beraman. Установка si 90 so'mdan boshlanadi. Aha. Yerini to'g'riligiga qarab. Ha, buni ham 2 ga 2 bilan bir yana bir turi. 4 kvadratdan da hisoblansa. Ha, komplektida ikkita стойка, to'rtta plita hisoblanadi. Yana variantlar bor. 2,5 metr balandligi bor. Ha, uni esa faqat sotib olishi 420 so'm. Buni ham olib borib berish 90 so'm, 100 so'm, 110 so'mdan terib beradi. Shunaqa borib beraman o'zim hamma joyga. Keyin 1,5 metr balandligi bor. Birta pilta, ikkita, uchta pilta bo'ladi. Uchinchisi gul bo'ladi. Bu 1,5 metr baland hisoblanadi. Uni esa joyda sotib olishi 280 so'm. Buni ham olib borib beramiz. Uni 70 so'mdan terib beradi ustalar. Keyin boshqa gullari turi ko'p xullas. Qaysi guldan tanlasa, shu guldan заказ qilib terib, quyib olib borib terib beramiz. Abdulla keyin buning ichiga мощный bo'lish uchun nima yo'l qo'shyapsiz? Buning ichiga специально mollarga armaturning juqasi. Armatur var qilib taylanadi gullarga. Bu piltalarga esa специально o'zi setka bor. Tayyor, olib kelamiz заказ. Qirqib ichiga taylanadi. Mana bulardan taylanadi ichiga. Har bir piltani ichiga mana shulardan taylanadi. Qirqib-qirqib o'nga 10 armaturning maydasida xullas. Demak, Shundan taylanadi. sinib bunib ketmaydi, baquvvat Yo'q. bo'ladi. Sinib ketmaydi. Zo'r. Bularga nima taylaysiz? Tumbalarga. Buning ichiga ham shuni qalinrog'i var qilib taylanadi. Сварщик bilan var qilatirib tayyorlab, специально o'zi tayyorlaymiz стойка ga, olib borib terib Taylaysiz. taylanadi ichiga. Shul taylanadi. Aye, kosalarga mana shu taylanadi. Mana shu var qilib taylanadi. Var qilib bera-bera сварщик bor shu taylaydi. Tumbagachi. Стойка larga ular. Tag'oy ana shunday qilib специально сварка qiladi. Bu balandligi 275 75 santimetr yerga kiradi. Сварщик yetkazib beraveradi сварка qilib. Boy gulning ichiga gul bearmatur qamashdi. Bu armatur har bir gulning o'ziga mo'ljallanib, mana shunday armatur var qilib ichiga taylanadi. Abdulla hozir qayerdamiz? Biz 6-nasvozdamiz. Mana bu yoq o'zimizdan kelayotgan yo'l. Bu yoq Рассвет, Kalpabulaq, центр damiz, короче. Shu yerga bitta reklama o'rnatdik. Uch yo'lga. Gap yo'q. Kimga mana shu интерес bo'lsa, shu nomerlarga telefon qilishi mumkin. Indigo nomer, ana Megafon nomer. Ikkovi ham ishlaydi. Ikkovi ham ishlaydi. Ikkovida ham WhatsApp bor. Tortinmay заказ qilishlari mumkin. Buni balanti 2ga 2 metr uzuni. Bular 4 kvadratda 2ga 2 metr balanti. Yana bor 2,5 metr balandligi. 2 metr balandligi bor. 1,5 metr balandligi bor. Odamning kissasiga mo'ljallab chiqarib, olib borib terib bera olamiz. Любой yerga доставка qilamiz, tortinmay. Gap yo'q. Доставка miz hamma yerga bor. Wow.